حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Men ismim Abdussalam. Men Birmingham'danman. Tug'ilgan kunni nishonlash Islomda mumkinmi? O'xshash savol Chicagolik Oyishadan. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Agarda tug'ilgan kun undagi islomga muvofiq bo'lmagan amallar tufayli nojoiz bo'lsa, unda biz tug'ilgan kunimizda do'stlarimizni chaqirib, islomiy ma'ruzalar qilib, islomga muvofiq amallar bilan o'tkazsak bo'ladimi? Ushbu mavzuga oid yana bir savol. Mening ismim Abdul Muiz. Men Hindistonning noqonuniy mustamlakasi bo'lmish Kashmirdanman. Savolim shuki, biror kimni tug'ilgan kuni bilan tabriklash islomda mumkinmi yoki yo'q? Demak, mazkur 3 savol tug'ilgan kun bilan bog'liq. Birinchi savol, islomda tug'ilgan kunni nishonlash mumkinmi? Ikkinchisi, islomga muvofiq amallarni bajarish bilan tug'ilgan kunni nishonlasa bo'ladimi? Uchinchisi, boshqalarni tug'ilgan kuni bilan tabriklasak bo'ladimi? Tug'ilgan kun borasida to'xtaladigan bo'lsak, sevimli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlaridek, islomda faqat ikkita bayram bor. Ular har yili nishonlanadigan ikki id: Idul Fitr va Idul Adhadir. Birinchisi, Ramazon tugaganidan so'ng nishonlanadigan Idul Fitr. Ikkinchisi esa Idul Adha, Qurbon hayitidir. Bular nishonlash ruxsat etilgan yagona ikki id bayramlaridir. Shuningdek, islomda haftalik bayram juma kunidir. Demak, bitta haftalik bayram va ikkita yillik bayramlar bor ekan. Bu ikki bayramdan boshqa har yili nishonlanadigan boshqa har qanday bayram islomga muvofiq emas. Idul Fitr va Idul Adha, ya'ni Qurbon hayiti bundan mustasno. Tug'ilgan kun g'arb madaniyatiga xos odatdir. Bu bayramni nishonlash islomiy madaniyatga xos emas va u islom ta'limotiga muvofiq kelmaydi. Shuning uchun bu joiz emas. Agar siz tug'ilgan kun tortini tarixiga nazar solsangiz, qayyusinda vujudga kelganiga guvoh bo'lasiz. Buning tarixi yunonlar davriga borib taqaladi. O'sha qadimgi davrlarda yunonlar oy ma'budiga atab, asalli, shakli yumaloq bo'lgan to'lin oyni eslatuvchi tort pishirishgan. Ushbu dumaloq tortni ustini turli xil shamlar bilan bezashgan. Bu o'sha oy ma'budini ulug'lash uchun qilingan. Agar tarixga nazar soladigan bo'lsak, Germaniyada tort pishirish 15 asrda boshlangan. Shu asrdan boshlab bu odat tusiga kirgan. Rimda ham shunday. Bugungi kunda ham tortni shamlar bilan bezash odati bor. Necha yoshga kirgan bo'lsa, o'shancha sham qo'yiladi. 10 yosh bo'lsa 10 sham, 20 yosh bo'lsa 20 sham qo'yiladi. Yoki ba'zida bitta sham qo'yib, sen yana 1 yilga ulg'ayding degandek bo'lishadi. Ko'pgina urf-odatlarda, ideologiyalarda, rim-sirmlarda tilak-tilab shamni puflash odati bor. Gigiyenaga rioya qilish haqida gapiruvchi kishilarni tort ustidagi shamni puflashi qanchalik normal holat? Tadqiqotlarga ko'ra, qachonki siz tortga puflasangiz, unga 14 dan ziyod mikroblar tushar ekan. Endi tasavvur qiling, biz gigiyena haqida gapirib turib, yana tort ustidagi shamlarga puflasak, unga hamma mikroblarimizni tushirib, keyin hammaga kesib bersak, bu qanchalik gigiyenaga muvofiq? E'tiboringiz uchun, buning bari gigiyenaga zid. Shunga o'xshash tug'ilgan kunda qilinadigan ko'pgina harom amallar bor. Jumladan, bugungi tug'ilgan kunlarda keng ommalashgan musiqiy kechalar, harom bo'lgan raqsga tushishlar, behayoliklar shular jumlasidandir. Shunga ko'ra bu kundagi ko'pgina amallar Qur'on va sunnat ta'limotiga ziddir. Yana shunday savol berildiki, agarda harom amallar aralashtirmasdan tug'ilgan kunni islomiy ma'ruzalar bilan o'tkazish joizmi? Islomiy ma'ruzalar qilish yaxshi,
Buni yilning istalgan vaqtida, istalgan kunida qilish joiz. Lekin aynan o'sha kunni xoslab olib, men 19-sentyabrda tug'ilganman. Shuning uchun shu kuni men ma'ruza qilaman deyish joiz bo'lmaydi. Islomiy ma'ruzani istagan vaqt qilish mumkin, ammo yilning faqat ma'lum bir kuniga xoslab olish joiz emas. Oxirgi savolga keladigan bo'lsak, birovlarni tug'ilgan kuni bilan tabriklasak bo'ladimi? Tug'ilgan kunni o'zini nishonlash joiz bo'lmasa, u bilan tabriklash haqida gap bo'lishi ham mumkin emas. Odatda kimdir ma'lum bir kunda tug'ilsa, Alloh subhanahu va taolo uning umrini belgilab qo'ygan bo'ladi. Aslida kishini tug'ilgan kuni kirganida umri yana bir yilga qisqargan bo'ladi. Xo'sh, buni bayram qilish kerakmi yoki xafa bo'lish kerakmi? Shuning uchun kimnidir 20 ga kirgani bilan yoki 30 ga kirgani bilan tabriklash mantiqsizlikdir. Aslida u qabrga yanada yaqinlashgan bo'ladi. Demak, nima bo'lishidan qat'i nazar, tug'ilgan kunni nishonlash mumkin emas. Hatto islomiy amallar bilan bo'lsa ham nishonlash joiz emas. Yuqorida aytib o'tganimdek, bugungi kundagi ko'pgina tug'ilgan kun kechalari musiqa, raqs kabi harom amallardan iborat bo'lgani bois, meni musulmon birodarlar va opa-singillarimizga maslahatim, bolalarni bu kabi islomga zid bo'lgan, Qur'on va sunnat ta'limotiga zid bo'lgan madaniyatlardan saqlashingizni so'rab qolaman. Biz bu kabi islomiy urf-odat bo'lmagan bayramlarni nishonlamasligimiz lozim. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.